Assalomu alaykum, yuz ko'rmanlar. Mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Uyg'ur tadqiqot instituti nomidan menga salom yo'layman. Har hafta institutimiz mudiri, shunday Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarix Muhtadisi doçent doktor Erkin Ekrem Ma'lum ötküzüp kelayotgan Xalqaro vaziyat va kun tartib nomli programmamizga xush keldinglar. Ma'lum xush keldingiz. Hoş bulduk, rahmet. Kurmanlar, biz yani bir Xitoylarla yaşayotganlar uzun yıl oldu ama biz davamlı Xitoylarni yaxshi tushunganligimiz deb o'ylaymiz. Ama mencha ishtal ta'tiri desak bo'ladi, chunki Xitoyninki nurg'un siyosatlarni biz oldin ko'rmagan bo'lg'achqa bir jamiyat suhbatimizda yoki millat suhbatimizda ba'zi ishlarni tayyorliqsiz qoldiq deb o'ylayman. Hatto biz emas, bu nimaga o'xshash, Amerikaga o'xshash, Yevropaga o'xshash uzun yildan beri Xitoyni tadqiq qilayotgan yoki munosabat qilayotgan davlatlarmi Xitoy haqida to'liq yoki yaxshi bildi deb kesib aytishga bo'lmaydi. Masalan, yaqin bir xabar chiqdi, yaqin maqolani aytdi, keng va tarafliq. Ya'ni masalan deydi, Shi Jinping haqida har xil gaplar bo'lmasa, Shi Jinping yo'qolib ketsa, partiya ichida balkim bir siyosiy o'zgarish bo'lgan bo'lishi mumkin yoki harbiy siyosiy o'zgarish bo'lgan bo'lishi mumkin degandek xili jiddiy xabar kanallarida mushtaq xabarlar chiqyotidi. Va yoki deymiz 2010 yil masalan deydi, bu Janubiy Xitoy dengizida bir nima chiqdi deb bir xabar tarqalgan. Chekirga, ya'ni cheketga palakat kelib chiqdi deb bir xabar chiqqan. Xili jiddiy xabar kanallarida, ammo undoq bo'lmadi. Onundan boshqa eng qisqa vaqtda, mesela 2017 yilda Tayvan ishg'ol qilindi dedi, ammo undoq bo'lmadi. Ya'ni demak shu o'g'lim Xitoy haqida mayli bizniki jamiyatimiz bo'lmasin, mayli Yevropada bo'lmasin yoki dunyoning har qaysi matbuotlarida bo'lmasin, har xil gaplar chiqadi. Demak shu o'g'lim bu yerda bir masala bor. Ya'ni biz Xitoyni qanchalik taniymiz degan bir masala bor. Bizning sirtimizga millatlar qanchalik taniydi degandek. Ma'lum biz o'zimizdan boshlasak, biz Xitoyni qanchalik taniymiz? Yani Uyg'ur bo'lish suhbatimizdan haqiqatan tanigan bo'lsak, ishlar hozirgidek bo'lgan bo'lamdi degan bir savollar paydo bo'ldi. Siz qanday qaraysiz? Hoş. Aslında biz Xitayni ikki yo'lda tanıymiz. Birisi biz ko'rgan Xitoylarni tanıymiz. O Xitoyning deganlari, qilganlariga qarab Xitoyga baho beramiz. Ikkinchisi bu Xitoyning o'zini bizga qanday tunishtirgan bo'lsa, biz ashunda tanıymiz hamda. Hamda Xitoyni tanish uchun biraz qiyin nisbatan. Yani yolg'izlar Uyg'urlar uchun emas, yani Xitoy mutaxassislar uchunmi qiyin bir ahvol. Misalga normalda Uyg'urlarni, Türklarni tanish uchun pek tez emas. Bir qadam bilan tanıvagılı bo'ldi. Chunki uni teriktirsang, o terikidi. Onu küldürsang külüdi. Biraz asan hamda. Ama Xitoyni tanish bir qancha qadam lazım. Hamda birinchi qadamda külüp turgan, mülayim, insanlarga ziyon bermaydigan bir Xitoyni ko'ramiz hamda. Shuningga Yevropaliklar, Turkiyadagilar Xitoyni ko'rgandan keyin "Voy, nima degan yaxshi esil odamlar" deydi. Bir mezgildan keyin qarasa bu Xitoy bilan aralashgan jarayonda Xitoy yana bir narsalarni yushib turdi ekanda unda. Qo'l ilishsa shunaqa Xitoyninki qo'l ilishishningki tegdekdagi bir xil tuyg'uni his qilg'ili bo'lmaydi-da. Xitoy bilan bir gap qilsami, gapdan qochadigan bo'ladigan yoki bir muhim savollarni so'rab qolsa, kulibla o'tkazadigan. Bu Xitoyninki adabiyotchi Lushinninki bir hikoyasidami bor. Aynan bir gap bo'lib qolsa, unda 3 qatim unda kulib o'tadi-ekanda. Yasha, ya'ni gap yo'q. Shuning bilan bu Xitoylar biz ko'rgan muloyim Xitoy emas, ilgar sinsi ishchini teshig'i ko'rsatmaydigan shunday bir Xitoy debchi. Bu ikkinchi qadam. Ikkinchi qadamda shunda ishchini ko'rgili bo'lmaydigan bir Xitoyni ko'rdi. Bu bizningki ajdodimizning shu tosh Mo'g'ulistondagi tosh yoziqlardimi yozidi. Xitoyning tili yumshoq, ishbeklari yumshoq, tillari tatliq debchi. Yani bizni aldab keldi degandek, bu ikkinchi qadamdagi Xitoy.
Ama bazıları köpünce insanlar mışa gece toktaydı hem de Xitay mışına bir adam geldi. Ama bazı az sandıklardaydı bu Xitay'ın tanışı için bu e, bununki tarihine, medeniyetine, kültürüne, felsefesine, turmuşlarına, örf adetlerine ügüne kanda zatı, kanda bir Xitay degan vaqtida üçüncü qadam kelgan chaqda voy seningdek meningdek bir adam kelgu degan yagi keldi. Ama uningga 10 necha yil keldi damdi. Shuningga bu sinolog deganlar, ya'ni Xitoyshunoslar kelalaydigan yemishi. Shuningga Xitoyni bir qarabla tunib bilish, bilib bilish bek tas qiyin. Buningki nurg'un sabablari bor. Birinchisi, Xitoy ish qilgan chog'da biraz uyushtirib ish qildi. Ko'ngizning deganidek xalqlarga yomonlik qilma, ammo xalqlar yomonlik qilganiga qarshi bunda tadbir qil debchi, tadbir ol debchi. Ya'ni xalqlar sanga mana askilib qildi, shunga sen o'zingni uyushtirib ol deydi. So'zni bingfodimi, so'zni urush san'atindimi shunday gaplar borchi. Ichingdagini hiçbir zaman sirtqa ko'rsatma, o seninki ojiz tarafing bo'lib qoldi deb. Shunga siyosiy jihatda, diplomasiy jihatda, hatto iqtisod tijoratniki sir shirin narsalarni mana shunday demaydigan, uyushtiradigan, boshqacha ko'rinib, boshqacha ish qiladigan shunday bir ahvol bor. Shunga hozir Xitoy siz bergan misollarga o'xshash Xi Jinping yo'qolib ketsa, voy bu kasal bo'lib yetib qolibdi yoki bir nima zarbi siyosiy o'zgarishning zarbisi bo'libdi degandek shunaqa gaplar osonla paydo bo'ladi. Chunki bular yoshirin ish qilishgan. Ikkinchisi, Xitoy o'zininki ya'ni qarshi tarafdagi odamning tushunishga kerak bo'lgan Xitoyni senga tushuntirdi. Shuningga bu tushuntirgan shaklda tushuna olasanda. Uchinchisi bo'lsa, hamda shu Xitoyninki bu hozirgi tili bilan bu imaj projesi deydi, Xinjiang Gongchungda. Yani sanga ko'rsatadiganlar ko'rsatadi hamda shunga chet elliklar Xitoyga borsa egiz binolarni, keng yo'llarni, hatto 2-3 qavatlik yo'llar bor. Ularni ko'rib hayron qolgan gapda hamda Urumchiga borsam o binolarni qarab, o bozorlarni qarab nima qilib ketadi, hayron qoladi. Shunga bu shu xil sababdan tufayli hem Uyg'urlar bo'lsin, hem chet elliklar bo'lsin Xitoyni aniq tanıyamaydı deb o'ylayman. Vallahi biz endi bu Xitoy bilan bevosita munosabat qilmayotib uzun yil bo'lib ketdi. Hatto bu 2000 irqiy qirg'inchilik ilib berishdan burunmi bir ifodani ishlatganda hozir darrov aqlim kelmadi, men bir yezib olgandim buni. Uzun yil bu yerda bir amalli o'rnatish degan. Balkim siz Xitoysin deyishingiz mumkin. Shuni bek ta'kidlab ketdi. Shu vaqtida sizda bir necha kishining sirtida bir muqimlik qilgan bo'ldi, taraqqiyot yaxshi qilgan bo'ldi, bizning ahvolimiz xotirjam yashaydigan bo'ldik degandek tushunganlar bo'ldi-ku. Xilli jiddiy odamlar shunaqa o'ylandi buni. Bu biz shohid bo'lgan narsa. Endi agar Xitoyni tanigan bo'lsa, Xitoy tarixidan xabardor bo'lgan bo'lsa, yoki Xitoyniki siyosatlarining mohiyatini, siyosiy madaniyatni taniydigan bir ilmimiz yoki tushunchamiz bo'lgan bo'lsa, balkim shuncha ig'ir ziyonni biz to'sib qololmaymiz, ammo ozroq qo'shib yenikli talab deb o'ylayman. Mushunga o'xshash Xitoyninki shundoq tunish uchun o'zini bundoq isbotlaydigan yoki o'ziniki mohiyat oshkorlab qo'yadigan bunday gaplar bor hamda. Chiroyli tarixdan olgan, ammo o'ziniki razil niyatini yoshiringan shundoq so'zlardan ko'p. Masalan, biz hozir gapni qilgan shu so'zlanma jiqimiz g'aflatga qilib qoldik. Mushundoq so'zlarni bular o'ziniki tarixidan olamdi yoki shu vaqt vaziyat qarab bekitamdi. Shundoq so'zlarni nereden topadi bular Xitoylar? Benimki tarihi uzun, to'g'ri. Kültürümü uzun. Shuningga bu tecrübelik so'zlar, maqol tamsillar, tayyor so'zlar yomon chiqamdi. Xitoyninki bir qilig'i munda.
Yani dünyanın hamma nimini mushu Kunza, Lauza, Mangza deganlar deb bo'lgan deydi. Ashlarning gapini, so'zini, ideyasini, engini o'rgansaklar, yana dunyoga javob bera olamiz deydigancha. Shuningga bular mayli mushu ularning teatrlari var, o Pekin opera deydigan, mayli Shanxi opera, Gansu opera degandek. Mushu san'atlarda emas, sap shu tarix voqealarni asos oladi hamda mazmunlar ashundan. Ondan keyin Xitoyningki tarixiy romanlari bor. Misoliga Uch podshoning qissasi deymiz, Mao suv bo'yida deymiz degandek. Nurg'un so'zlar ashadan ilindi. Mao Xitoyningki tayyor so'zlar bor, Mao Chingyu deb qo'ygan. O so'zlarni shu tarixdagi voqealardan paydo qilgan so'zlardi. Bularni hamda 2000 yildan beri ishlatib kelgachga Xitoyni engiga singib bo'lgan narsa. Shunga misolga sen shu uch podshoning qissasidan biri so'zni olgan bo'lsa, bu hozirgi Xitoylar hammasi tushunib bo'laoladi. Ammo bu uch podshoning qissasini o'qib boqmagan yoki Xitoyningki bu so'zningki orqa plandagi o tarixiy qismini bilamaganlar shu degan so'zningki yuzaki qismini biladi. Undaqda Xitoyni yuzaki tushundu degan gap. Ya'ni o'zininki madaniyatidan, tarixidan, falsafa tushanchalaridan tepib chiqadi bu gap so'zlarni. Misolga Shi Jinping ba'zan shunday Konzininki mingizlarning so'zlarini ishlatadi, ammo o'xshashlar dehqonlarning og'zidagi ba'zi so'zlarni ishlatadi. Lu Qishu dagan yichang deb bu dehqonlarning so'zida hamda ashunday gaplarni bordi. Ama burunki Mao bo'lsin, mayli Jiang Zeminlar bo'lsin, Deng Xiaopinglar bo'lsin, bular ancha-muncha ba'zi shu tarixdan, o'zininki falsafadan oldigan so'zlar bilan tushuntirdi. Tushuntirgan vaqtida chet elliklar uning shu yermini bilalaydigan, yermini bilolmaydigan qarab mangdigan gap. Misolga Xitoylarda bizde demokrasi var deydi. Bizde mincu jirungcu degan bir narsa var. Bu aslında Lenin'ninki icat kılan narsa. Şununla chet elliklar mincu jirung deganni minjuni bilib, yani demokrasiyani bilib, o Xitoyda demokrasi bor deydi. Onun davratgan demokrasi boshqa bir narsamdi. Misol Xitoyda bizde jinchen bor deydi. Şununla bizningki Jinchen manda İsil Birleşken Devletler Teşkilatı'nın bazı hücretlerimi yazgızdık deb aşınanlar faxrlanadi. Ama Xitoyning davatgan inson haqlari G'arbning va dunyoning bilgan bu inson haqlari bilan o'xshamaydi. Shunga haligi Avstraliyaning burungi bosh ministri va ismini unutdim. O ashunda bir xato tushunib olgan bir ahvol bordi. Ashunda xalqaroda ashunda bir qiziqarli bir ahvol bo'lib qolgan. Shunga Xitoy tarixdan ba'zi G'arbninki hukmlarini tarixdan olgan bir ism bilan uni qarshilaydi. Misolga Mingju degan vaqtida xalqninki iqtidorga kelishi, ya'ni hokimiyatni boshqarishi degan gapdamdi. Ama Xitoychini buzib, ikki xatni buzib tushundigan bo'lsam, sen ming, man ju, ya'ni sen xalq, man xo'jayin degan gapimdi. Ming ju ashunday bir ma'nom chiqadi Xitoychada. Shunga u Xitoyninki so'zlarninki orqa ko'rinishlarini yaxshi bilmagan taqdirda shuna xato tuzoqlarga tushib qolgan ahvollar bo'ladi. Ma'lum, elbette biz Xitoyning zulmüne ait köp uçurgan bir millet süptümüzden Xitoyning devamlı qılıp tısıraq bir veyran buluşunu, Xitoydagi ijtimoiy masalalarning keng tarqalib, bütün davlatga bevosita ta'sir ko'rsatishini, Xitoyning iqtisodiyotki ojizlab vayron bo'lishini, onunki jamiyatda Xitoylarning bir-biri bilan munosabatni texnik yiriklashishini, qisqasi biz Xitoyning hech qanday bir ijobiy tarafini demayli, davomli salbiy tarafini ko'rishni xohlaymiz ki psixologik jihatdan normal deb qarayman. Chunki dushmanimizningki ojizligini ko'rsak, biz qo'shilishimiz ma'naviy jihatdan o'zimizni qo'shilishni normal deb o'ylayman. Bu ishninki bir tarafi hamda. Haqiqatan birazdan deyishimiz mumkin Xitoyning iqtisodida iqtisodiy ishi sürütüde
asıslaş var. Nurgun ictimai meseleler var. Mesela deyimiz Xitayda erlerin nispeti ayağı nispeten azırak, cıkırak. Mesela 100 ayalga 110 mu 113 tek bir er doğru kelgan ahvalı var. Bu hazır başlap nurgun meseleler payda kıldı Xitayda. Keyin hamda texmer mesele payda kıldı. Çünkü Xitayning birli balı to'g'ri siyosati sababidan Xitoyning an'anasi ayollarni xo'r ko'rib qizlarni xor ko'rib erlarni yoki o'g'illarni cho'ng ko'rgan mush sababdan nurg'un ayollarninki qiz bola bo'lib qolsa homila bo'lib qolsa uni oldirib o'tadigan ishlar ko'payvergan sari o'sha ayollar nisbatida tushish bo'lganligi deyilyotidi undan boshqa iqtisodiy sabab degandek biz bu tarafni ko'proq kurashga moyillamizki normal deb o'ylayman ko'ngil iqtisodiyotimi 600 milyondan ko'proq Xitoyni qiyin ahvolda yashayotganligini uni buni yaxshi bilamiz. Onki Xitoy taraqqiy kuchlangan sari uning dushmani ko'p. Xitoylar hujum qilgan ahvollar balki Yevropa, Amerika qarab turmaydigan bunday ahvollarni ko'rishga moyilimiz bor. Ya'ni demak hatto siyosiy jihatdanmi e, garchi butun huquq Shi Zinpinni qo'lda qilgan bilan balki mana shu nurg'un siyosatga muxolifat Xitoylar bo'lishi mumkin. Shi Zinpin yaxshi ko'rmaydigan yoki partiyani yaxshi ko'rmaydigan bo'lishi mumkin. Undan boshqa ba'zilar ancha muncha o'qigan dunyo ko'rgan Xitoylar tanqidlagan ahvollarni ko'rib, o Xitoylar uzun davlat qarshi keladigan ahvollar bo'lishi mumkin degandek, mushta ahvollarni ko'rish biz moyilamdi. Bu ishninki faqat bir tarafi deb o'ylayman. Sizcha bu Xitoyning tushunishi yetarlikmi shu men deganlar? Bir kısım yeterli hem de yani muyum ve tesirlik kısmında biraz aciz de böyleyim. Çünkü bayağı ben diyen şu yıl ihtimal nime şu yıl iniqlaşını belgendim. Mesela hazır Xitay şu kinki 3 yıldan beri hem jığın hem nime ücretlik film hem de muhbirlarni kuchtirish u bu chetda to'liq deydigan bir gap bor. Ya'ni Xitoyni tonish va Xitoyning hikoyasini xalqaroga anglatish deydigan. Bu ko'plab tunishtiryotidi. Shuningga bu o'zining Xitoyni o'zining sanga tonitish shaklindagi Xitoyni sanga tonitishga tirishyotidi. Meğer asan ama tepsiyle ma konkretka kırılgan bolsa, misalga bu Xi Jinping'ninki deydi. Xitayni bilish uchun deydi. Bu Xitayninki nereden kelganligini, qanday kelib qolganligini ve bu devletning bugun qanday taraqqiy qilib mushohalga kelganligini bilmagan taqdirda Xitayninki nega berib, nega to'xtaydiganligini bilamaysa deydi. Bu nima degan vaqtida kommunist Xitoyni boshqarib kelgan. Undaqda bu Xitoy devleti Komünist Partininki shaxsiy mol mulki degan gap. Komünist Parti mushundaq boshqarg'ashqa va Xitoy mushunda isil bir nocha Xitoy bo'ldi, devlet bo'ldi va Komünist Parti davomli qildigan bo'lsa, Xitoyning nega bordiganligini ko'ralaysa degan ma'nodadir bu. Yani bununki arka görünüş bu. Misalga Xi Jinping yani şu 2023'te Xitoyni o'qib tushunish degan bir yig'in ichilgan xalqaro yig'ini. Bu yerda deydi yani Xitoyni tushunish uchun Xitoyninki zamonaviylashishni yaxshi tushunish lozim deydi. Onu tushunmasang Xitoyni tushunmaysan deydi. Bu nima deganda yani Komünist Parti Xitoyni yeteklab, mushunda bir saviyalik, inovatlik, kuchli bir davlat holiga keldi degan gap. Bu yerda Xitoy Komünist Parti bu yerda yo'q, men ich beryapman bu yerda. Ya'ni biz shu bu Xi Jinpingning demoqchi bo'lgan narsa aslida shu partini demoqchi. Undaqda parti mashruiyatdir, qonunliqdir va Xitoyni boshqaradiganiga loyiqdir ve Komünist Parti hiçbir zaman hata iş kılmaydı ve her zaman doğru iş kıldı. Aslında hemimiz bilimiz Komünist Parti'ye her zaman hata iş kılıvatkanı. At dilin değil, siz belgen evvel misal. Misalga bir balı tuğuslu edepmi Komünist Parti'nin ki buyruğudu. Hazır bu nüfusunun tamponsuzluğu buzulğandan keyin
köplep iki balı tuğumla dedi. İkini mi tuğumdu, üçünü tuğumla da dedi. Yani sen hata kılaşka bugünkü şu hata vaziyet yaratılganda. Ondan kim bu Nezriyevi Xitaylar deydi bu Xitayını doğru okuş için, Xitayını biliş için, şu Xi Jinping'in ideyasını biliş lazım deydi. Xi Jinping hem de resmi o Xitaylarının ki davatkan gap bu hem de bu başlangıç mekteplik doktora ünvanlık adam depçi. Yani onunki marifi ağan talim terbiyesi başlangıç mektep seviyede. Ama onu kılıp bunu kılıp doktora ünvanıma ağandaydı. Bu neyim degen gap degende bununki hem bilim cette hem ang seviye cette bir jukurluk veya çonkurluk yok degen gap. Ama hilim ikir cette Xitay'ınki eneni cetteki başkuruş var, bu kontrol kılıç başkuruş degenlerde bu ustalaşkan gebemdi. Şununla bununki ideyası degen vaxtıda misalga Xi Jinping'in taşkı işler ideyası degen kitaplar var. Xi Jinping'in devlet başkuruşunun ideyası degen kitaplar var. Bunu neç tılgı tercüm kılıp dünyaya takıt vardı. İktisat cette aşına gepler var. Ondan keyin bayağı degen teyyar sözler, makal temsiller degen sözlerini işiltişte Xi Jinping'in ideyası degende karşından nurgun nesle var. Xitaylar deydi ki Xi Jinping'in bu ideyasını ügnəlisa, Xitayını ügnələysə deydi. Ama Xi Jinping'in ideyası hazırki Xitayını düşendireleydi desek mi ki düşendiremeydi. Ama Xi Jinping'den evvelki Hu Jintao bolsun, şunda mı Jiang Zemin bolsun, Deng Xiaoping bolsun, Hu Jintao, Hu Yaobang bolsun, Mao bolsun. Ularınki ideyasındaki Xitaycı. Yani bu yerde gepime bir hatalık vardı. Yani mışındak geplerini deyiş arkalık senin kallarına kaymak duruyordu. Çünkü Xitay degen bir devlet. Ama Xitay devletini partini devlete kögeçken ula ayırmaydı ama çetteldeki bulupmamış o devlet ilimi bile nezriyevi bilimi bile karaydıgan olsa devlet ayrı hükümdar olsun meyli kandak başlık olsun ula ayrı parti ayrı hükümet ayrı bula hemsi ayrı ama Xitayla bulanı hemsini bir kördü. Yani Xi Jinping'ni okuyalısam hazırki Xitayını tanıyalaysa dedi. Ama Xitay'ınki enene siyasi eneneleri var. Bu Xitay'ın örf adetleri var. Xitay halkınınki psikoloji düşüncesi var. O bular nime Xi Jinping'in ideyası bile bularını düşündürgül bulmaydı. Şununla bu Türkçe'den bir gap var. Hem nime körüngendek emes deydi. Şununla Xi Jinping'in ideyası bile bugünkü Xitay'ını düşündürgül bulmaydı. Ama Xitay aşına davadıdı. Sen müştak ideyeni, Xi Jinping'in ideyasını okup ondan düşüneleyse deydi. Hem de Xi Jinping deydi Xitay deydi yani Komünist Parti deydi. Bunda güçlük bir Xitayını yaratkanğa karganda muşunda güçlük bir Xitayını dünyaya antalaydı deydi. Yani sen Xitay'dan ügünüsədib. Xitayını ügənmək için Xi Jinping'nin başkuruvatkan parti bile Xi Jinping'ni ügünüsədib. Misalға bazı vaxtıda Xitayınınki mao ilim ikirlerininki birisi şu Guibyan deydi. Guibyan degen bir taktikamdı. Şu rast nesini yağan kılıp yağan nesini rast kılıp başına birini kıldığan bir uslup bu. Yani taktika değil mi? Misalға şu 2018-2022'lerde Uygur meselesi halkırada tonulup bilinip ve Uygurlarını tatvatkan bu kıyınçılıklar, zulümlerini dünyaya tonulgan bilingenlik ki tanqıtla köpeydi. Köpeygenden ki bir kıtım şu nime Xitay'nın ki Taşqı İşler Ministri Wang Yi'nin bir muhbirlarını kütülüşlüğünü adıma hak soraydı bana yani Şark Türkistan'da madamda ahvallar var ki andak var ki Sakçı idarasının ki çıkan bazı ücretler
bu Ürümçi hükümetine yapıp çıkan hüccetler ve şahitler ve şu zulümle kögen adamlarının dine karkanda bir yerde bir zulüm var. O bu dese bu Wang Yi'nin cevabı şu oldu. Sen Şark Türkistan'a hiç bardın mı dedi. Sen Şincan'a bardın mı dedi. Şincan'a barmay durup Şincan hakkında kandak bundak yapını diyeleyse dedi. Hem mantıkı cidden hem de sen Şark Türkistan'a barmay durup Şark Türkistan'ı bilemeyse degen mana çıkıdı yani mantıkı cidden. Ama belki degen sözle ben etey cakaladım. Bu nurgun delil paketlerle söz sonra algan sual bu. Ama aşı delil paketlerine cevap vermey. Andak bir şekilde sen Şark Türkistan hiç badın mı de haklarını azarlap kılvadıdı. Mavu normal insanlar mantıkı bile halk nime ma vaziyetini, dünyanı, halkara vaziyetlerini tonuşturuşturucu. Ama bunda bir mesele var. Her mantıklık neyse doğru olmaydı. Her doğruluk hakikatinin yüzü olmaydı. Çünkü mantıka bir tecrübenin neticesi. Senin mantıkan bile, benim mantıka belki farklı. Amerika Xitayning mantıkası farklı buludu. Senin davatkan doğru benim için hata buluş mümkün. Xitayninki doğrusu Amerika için hata buludu. Ondaqda bu hakikatini körsətməydi. Şununla ilim tədqiqatımı şu hakikatini ortaya çıxırış. Fakat bu siyasetçiler, şundaq insanlar toluma şu mantıklı üslubunu işletip xalqlarının beşini qaymaqdırıb ajnaq aldıvalıdı hem de. Hem de aldaşçılıkta bu semavi dindikiler normalde bu aldamcılığını eyipleydi çünkü bu günah hem de dinde. Ama Xitayda aldamcılık bir hüner, bir kabiliyet. Burun programda mı dedim tekrar öte 19. əsirlərdə nurgun misyonlarla o çetellik din adamları Xitayınınki xıl rayonlarga yezlagıcı bardı. Bir günü şu bir misyonlar bazağı çıkıp o göç amakçı geldi. Bu çocuk göçününki yağ kısmı kılım olucu. Şu yağının içige, göçünün içige sunu enjekte bile sıkıp kırgızı tuttu da o çetellik din adam körüp kaptı. Körüp kalıp şununla digidek sen bu yağlancılıkını neymiş kılırsa bu eyip emes mi o bu dese o yinedeki ticaretçiye soda kılatkanka deydi ki o çetellik menenki hünerimni bilvaptı deydi. Yani eyip ne bilmeydi ama o teknik ne bilvaptı davadıdı. Yani başında bir nime bir düşünce eni vardı. Şununla seni aldı biliş onunki bir galbiyeti onunki. Şununla şu Xitayını tanış için ebeki digenlerin hemmisini ayırıp izlep soyup tatlap ığlap arhan Xitayını bilvalgılı bulducu. Malum biz nimaga qaytib kelsak, bu endi Yevropa yoki Amerikada işte bir o'ngi ko'z qarash bor Xitoy haqida. Biz agar Xitoyninki bir o'rta qatlam yoki bir burjuaziya sinfini o'rtaga chiqarsak, ya'ni bir moddiy jihatdan yoki miron mablag'larni solsak bu davlatga, bu yerda tabiiy holda bir o'rta qatlam shakllanadi, ya'ni bir burjuaziya sinf shakllanadi. Bularning soni Xitoyda nüfus ko'p bo'lgandan keyin bularning soni intayin ko'p bo'ldi. Bular tabiiy holda maddiy jihatdan ma'lum bir seviyaga yetgandan keyin bular boshqa sohalarga, ya'ni siyosatga, madaniyatga, adabiyot san'atga, tantarbiyaga, hatto haq-huquqlarga, demokratiyaga, inson haqlariga ko'ngil bo'ladigan bir ong'a, bir tushuncha ega bo'ldi. Biz mushu orqali Xitoyninki, mushularniki qo'l orqali Xitoyninki siyosiy tuzumini o'zgartirishimiz mumkin degan bir ko'z qarashlarga o'tirib mushu ishinib qoldi deb o'ylayman. Del mushu sizcha bu ninki bir asosi bormidi? Asosi bo'lmasa nimaga qasasa shu o'yildi bular. Ammo hozir natija qanday bo'ldi? Siz buni qanday qaraysiz?
Avrupa devletler uzun yıldan beri Xitay bilen şu demokratiya, insan hakları sohbetine ilip bağlanca. Fakat Xitay deydi bunu ilip alsak buldu ama yıpık buluş lazım. Bular deydi ama şu demokrasi, insan hakları temide bu sözleşip kısak yıpık olsun meyli o deydi. Keyin ondan keyin Tibet meselesi, Uygur meselesini tilga algandan keyin Xitaylar o o'rnidan qolib ketadi ekanda. Agar bu masalani muzokara qilsanglar biz yo'q deb. Shuningla bu g'arb nima yevropaliklarninki Xitoy bilan uzun yildan beri ilib borgan bu suhbat hiçbir neticesi bo'lmadi endi. Xitoy qilayli deydi ama bu suhbatni oxiri kelgan chog'da o'zininki manfaatiga aylantiroladi endi. G'arbliklar bununla qarab qilishdan boshqa bir chora topamaganligini ko'rib keldik 20 yildan beri. Misalga deyli, Germaniyada, Norvegiyada, Fransiyada bu Uyg'urlar, Tibetlar namoyish qilsa, Xitoylar buni to'sash uchun mana bir gapni deydi. Bu namoyishlar ikki davlatninki iqtisodiy tijoriy munosabatni buzdi. Diplomasiya munosabatiga ziyon berdi deydi. Buna degandan keyin bu Yevropa devletlerindeki insan hakları demokrasi degan qimmat qarashni iqtisod va tijorat bilan yeb etgan gapda. Chunki nurg'un odam o'ylaydi, to'xtab turib, agarda bu iqtisod tijorat buzilsa, davlatninki manfaatiga chekingan bo'ladi. Bu bir Uyg'ur Tibetninki manfaatini deb bizning davlatning manfaatini buzib qo'ymayli, ziyon tatqizib qo'ymayli deb o'ylaydi. O'ylagandan keyin anondan keyin bizningki bu Tibet Uyg'ur meselesini qiziqmaydigan bir nuqtaga keldi. Yevropa devletlerce. Aslında bu ayrı bir mesele. Yani insan hakları demokrasi meselesi bu. Xitoyda demokrasi bo'lmag'achqa haqlarni bo'zaq qilalaydi, izolaydi, chetqa qolaydi, kamsitalaydi, ayrimchilik qilalaydi. Bu başka bir mesele. Yani qilgan namoyishninki maqsadi bu. Yani devletninki nima iqtisod, tijoriy, diplomasiya munosabatiga bergan ziyini yo'q. Nemişki Xitoy mundaq davoldi, chunki a meseleni yushamak için yeni bir meseleni tug'diribsan, seni tez ahvolga tashlab qo'yish. Bunda bir uslubni ishlatgandan keyin medeniyetinde bu bo'libmi bu semaviy dindagilar bundaq Xitoyninki mantiqasi bilan tushunmagandan keyin Xitoyninki degan gaplar qilgan ishlarga oldinib ketadi. Şununla bu her devlet, yani hazırki devletler hemisi ulus devlet bu. Ulus devletninki en çok menfaat, yani milli menfaat deydi, ulus menfaat deydi. Bu menfaat şu devletninki mevcudiyetini qo'g'dab qilish ve yaştış, yani devletin bekası deydi. Ondan keyin xalqninki bayashab turmushi, ikki asas nima bor, milli menfaat bor. İqtisod, tijorat, diplomasi deganlar bu devletning asas manfaatiga chekingandan keyin devletlar ondan keyin biroz tortingan bo'lib qoldi ekan. Shuningga bu mayli Yevropa bo'lsin, mayli Turkiya, Amerika bo'lsin, tashqi ishlari bilan shug'ullangan idoralar bo'lsin, mayli shaxslar bo'lsin va yoki shu savdo tijorat bilan shug'ullanganlar bo'lsin, bular şu Uygur meselesini de Xitoy bilan bo'lgan munosabatni bozmayli deydi. Degandan keyin bu devletler boshqacha bir tadbir ilishga boshlaydi. Misalga Xitoy deydi, Tayvan için deydi. Şu Tayvan Amerika'nın biqiniga kirib, Amerikadan yo'qolgan qurollarni setib ilib, şu nimani ziddiyatni, bu ciddi ahvolni yaratgan Tayvan hükümetideydi. Halbuki Xitoy tehdit qilg'achqa Tayvan qurol ilishga majbur qilyapti da. O'xshashlar misolga Sharq Turkistonda shunda. Sharq Turkistonda ilib borgan bu zulm siyosati ninki inkosi Sharq Turkistonliklarninki
Xitaylarnınki devatkan bomba patlaş, Xitayını öldürüş, o bu degan tırnak içinde terör hareketi. Bu hareketler, bu oturup çıkanlar onu Xitayning siyosatininki bir neticesi. Sebep Xitay siyosati, netice bu. Ama Xitay neticeni sebep kılıp dünyaya tontudu ve sanga mangımı aşına tontudu. Yani jığıp kelgen çağda Uygurlar eski halk tigdekten başlar. Eski şu Xitay'nınki Tang sülalesinin kitaplarıma aşına yazılgan bular vahşi insanlar, insanın yüzü var ama kalbi hayvan depçi. Aşına nərslərini gelip aşına düşendirdi. Misalga lager bu caza lagerinin ki terbiye, talim terbiye bir vatkan vaktidir. Bazı Xitay malumlar Uygur tarihini düşendirgen çağdıma. Aşında sizlerinin ki ecdatınla ayal kişi olsa hemmisi şapakçı, erkekler olsa hemmisi kumarbaz ve peşvaz depçi. Sizler aşında xalqның ki balları deb aşına düşendiripti. Hem de Xitayның düşendirişinde yine Xitay mənbədə yazılıqda öz vaxtıda Küçanın ki rayonları da aşında paşixanlar var gence. Xitayda o paşixanlar aşıncılık köplep gelse deydiğen gap yok hem de. Ama Xitay aşında yerlerden paydalanıp bugün ekilip seni iziş üçün seni, kemsitiş üçün aşında gaplarını toğdurup diyeleydi bunu. Şununla bu Xitayını tonuş üçün hazırkı mən degenlerini yamancık biliş lazım. Ondan ki tarihte nurgun aşında Xitayını başkuruş üçün yazılgan nurgun kitaplar var. Bu kitaplar hazırkı bazı Xitaylıdaydı, öz vaxtıda uyuşturup algan kitaplardaydı. O kitaplama bekme uyuşturup gelmez, hazır hem kitaplar uçup. Misal o kitaplarını okusan hem de Xitay hakimiyetinin kanda vahşi, kanda dehşet, insan kılıptan çık ketkenligini mi köreleyse. Şu Şanyan'ın ki Shang Jingshu'dan şu Kuomintang'ın vaxtıdaki o nime Kara ve Kızıl kitabı deydiğin kitap var. Aşınınca 10 nece kitap var. Xitay'nın ki en vahşi ve eski tarafını mı yazıdı. Ama yani bir cetten özüne ait medeni kılıp küstüdü. Şununla Xitay'nın tonuş bazen de yeterlik bulmay kalsa Xitay'nı bilemey kalıdı. Çünkü Xitay kanda teşvik kılgan bolsa, özünü kanda tunuşturgan bolsa, şundak bilirdi. Hazır Maşar Türkistan'a apamıgan adam kalmadı. O apagan adamın koluğa teşvikat bir risale birdi, küçük kitapla. O yerde nim yazgan bolsa, aşkege adamla aşını teşvik kıldı demdi. İz Gürmelli vaqtdan tutan programımızı müşahede ahırlaştırmamız. Yani biz bir Xitayni qanchalik tanıyımız degan meselesi to'xtaldik. Erkin 3 nuqtaga chaqilib birisi Xitoy o'zini qanchalik bildirmoqchi o'z qarashlarga shu shaklda tanıyımız. Men meni tanishni xohlasam, men o'zim bildirmasam, tushundirman demoqchi. Ikkinchisi, biroz munosabat o'rnatgandan keyin Xitoyning ana shuncha ba'zi xarakterini bilamiz. Uchinchisi endi uni bilish uchun nurg'un yillar vaqt olganligini, bu Xitoyning ko'proq akademik yoki Xitoyning siyosiy madaniyatiga, urf-odatlariga, an'anasiga qarab chiqish kerak ekan. Buning uchun nurg'un zihniy va aqliy emgak talab qilganligini har kim ma'lum yig'inchoqlab o'tdi. O'zi ko'rmalar hammaga rahmat. Ma'lum sizga rahmat. Ben rahmet etmem.